Charchadim. Permanentchi, to'yxonasi bor hoji akalarimizga ajoyib yangilik bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlarga manfaatli bo'ladi. Hozirdan bitta laykchani qizartirib qo'ying. Laykchani qizartirib qo'ydingmi, akalar? Ko'ringlar, bu go'zallik nimada? Ko'rinish. Boshqachami? Bu detektorlarimiz o'sha 50 ga 1 o'lchamdagi detektor. O'zimizni shaxsiy brend ishlab chiqarish. Ko'rganlaringdek, bemalol buni to'yxonani kiraverishiga оформление hisobi ishlatsanglar bo'ladi. Juda boshqacha chiqadi. Akalar, качество siga просто o'zinglar baho beringlar. Kommentariylarga yozib ketinglar, просто qiziqda. Haligi xitoyliklarga o'xshab reklama qilib beringlar. Ne qilib tep ko'rsatib beryapti. Bizani ham o'zimizni milliy brend ko'rsatib beramiz. Qarang. Hech narsa qilmaydi. Bemalol kelib ko'rib xarid qilishinglar mumkin. Aytgancha, akalar, bulet ekranimizni solib olib yurishga o'zini maxsus sandiqlari ham bor. Kamera olib kel. Bu sandig'imizga 6 ta LED ekran ketadi. Olib yurishga juda kompaktli narsa. Буква lardan haligi "Jannatim otam", "Onajonim" degan narsalar yozishga juda urfga chiqdi-ku. Xuddi o'sha narsani bu LED ekranimizda ham qo'llasanglar bo'ladi. Bir-biriga yopishtirib, harflarni terib yozsanglar bo'laveradi. Shu narsalarga ham ishlatsanglar bo'ladi. Xohlagan ko'rinishdagi, xohlagan dizayningizdagi LED ekranni yasab bera olamiz. Sizlarga ham shu turdagi LED ekranlar kerak bo'lsa, UzLED kompaniyasiga murojaat qiling, ishingizni tez va sifatli bitkazib beradi. Aytgancha, shu videoni shu turdagi LED ekran izlab yurgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. Hech narsa qilmaydi. Permanentchi, to'yxonasi bor hoji akalarimizga ajoyib yangilik bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlarga manfaatli bo'ladi. Hozirdan bitta laykchani qizartirib qo'ying. Laykchani qizartirib qo'ydingmi, akalar? Ko'ringlar, bu go'zallik nimada? Ko'rinish. Boshqachami? Bu LED ekranlarimiz o'sha 50 ga 1 o'lchamdagi LED ekran. O'zimizni shaxsiy brend ishlab chiqarish. Ko'rganlaringdek, bemalol buni to'yxonani kiraverishiga оформление hisobi ishlatsanglar bo'ladi. Juda boshqacha chiqadi. Akalar, качество siga просто o'zinglar baho beringlar. Kommentariylarga yozib ketinglar, просто qiziqda. Haligi xitoyliklarga o'xshab reklama qilib beringlar. Ne qilib tep ko'rsatib beryapti. Bizani ham o'zimizni milliy brend ko'rsatib beramiz. Qarang. Hech narsa qilmaydi. Bemalol kelib ko'rib xarid qilishinglar mumkin. Aytgancha, akalar, bu LED ekranimizni solib olib yurishga o'zini maxsus sandiqlari ham bor. Kamera olib kel. Bu sandig'imizga 6 ta LED ekran ketadi. Olib yurishga juda kompaktli narsa. Буква lardan haligi "Jannatim otam", "Onajonim" degan.